Men Kalandar Vadilov Rus, Shovot tuman Oqoltin mahalla fuqaroligini rais o'rinbosari bo'lib ishlab kelmoqdaman. Ijtimoiy tarmoqlarga chiqqan Nasrullaeva Raʼno murojaati yuzasidan izoh berib o'taman. Nasrullaeva Raʼno Shovot tuman Oqoltin mahalla Oqoltin ko'cha 53 uyda ota-onasi bilan birga istiqomat qilib kelmoqda. Nasrullaeva Raʼnoga tuman hokimligi tomonidan bir necha yordamlar ko'rsatilgan. Jumladan unga viloyat kasaba uyushmasi tomonidan o'qishga tayyorgarlik ko'rish uchun planshet taqdim etilgan. Keyinchalik Nasrullaeva Raʼno Xorazm viloyat yuridik texnikumiga o'qishga qabul qilinganidan keyin uni shartnoma pullari tuman hokimligi tomonidan to'lab berilgan. 13 million so'm shartnoma pullari to'lab berilgan. Nasrullaeva Raʼnoni tavsiyanoma uchun qilgan murojaati o'rinsiz. Chunki Nasrullaeva Raʼno kvota uchun ko'rsatilgan mezonlarning hech birisiga to'g'ri kelmaganligi sababli uni arizasi rad etilgan. Xususan arizalar bu yil onlayn tarzda qabul qilindi. Va biz bu jarayonga hech qanday aralashishga haqqimiz yo'q.